Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Moneje nan onçtik, rörsiz. Kuap, kuap. Mayne. Bo'pti. Yaxshi qol. Biroz aylanamizmi degandim. Keyingi safar. Yaxshi. Yaxshi etvoring. Assalomu alaykum hojon. Va alaykum assalom. Keldim. Dilsuz? To'y bo'lmaydi deb turib, Tohir bilan keldingmi? Oyi, meni poylab yuribsizmi? Biror nima deb ketmaganing uchun qachon kelasan deb derazadan qaragan edim. Xo'sh, kelishib oldilaringmi? Bilmadim, oyi. Aftidan men sal ertaroq qaror chiqaribman shekilli. Sen qiz, Shirinni gaplariga ko'p ham ishonaverma. U birdan lovullab ketadi. Ko'ziga hech narsa ko'rinmaydi. Ho'li quruqni baravar yondiradi. Xo'p. Buni tushundim, oyi. Mayli, men xonamga kiray. Tavba. O'zi aytadi ham, qaytadi ham. Shirinni o'zi. Siz? Ha, endi qorong'ida poylaydigan bo'ldingizmi? Bu yerda nima qilyapsan? Nega bankda emassan? Bu sizni nega qiziqtiryapti? Bahor, agar onam bilan oralaringda nimadir bo'lgan bo'lsa, bunga meni daxlim yo'q. Meni hech narsadan xabarim yo'q. Xavotir olmang, oramizda hech narsa yo'q. Shunchaki sizlarni ko'rgim kelmayapti. Iltimos, meni tinch qo'ying. Undan keyin to'y bo'layotgan yigit qizlarni orqasidan kuzatib yurishi yaxshi ish emas. Har bir gapingdan zahar tomyapti.
O'zi nima bo'ldi? Ochig'ini ayt. Tohir aka, sizni bu yerdaligingizni dil so'z bilan onangiz biladimi? Unda xayr. Men uylanadigan yigit bilan uchrashib yurishni o'zimga isnod deb bilaman. Iltimos, tinch qo'ying. Yaxshi qoling. Bahor? Uygami? Ha, uyga. Sen bu yerda nima qilib yuribsan? Ha. Shu yaqin atrofdan o'tib ketayotgandim. Senga ko'zim tushib, to'xtadim. Bilasanmi, sen hatto yolg'onni ham eplab gapira olmaysan. Ishonmadingmi? Mayli, unda rostini aytaman. Hozir uyga borsang, o'zing bilib olasan. Tinchlikmi? Nega uyga borganda bilasan deyapsan? Borganda bilasan dedim-ku. Elyor, onam yaxshimi? Nega unaqa sirli gapirasan? Ha, yaxshi bo'lsalar kerak. Xabarim yo'q. Xo'p. Unda nega bu yerlarda yuribsan? Otang biror sabab bo'lmasa mashinani bermasdilar. Demak, qandaydir jiddiy sabab bor. Bahor. Seni yaxshi ko'raman. Sen meni noto'g'ri tushunyapsan. Meni hamma gaplarim samimiy. Elyor, bu gaplarni javobini bilasan. Bahor. Sen menga o'ylab ko'raman deganding. Hali shaxsiy hayotim haqida o'ylashga vaqtim bo'lmadi. Mayli, men o'zim ketaman. Bahor, o'zim uyga olib borib qo'yaman. Shart emas. Qayerga ekan qizim? Amaki, Uchinorga. Xo'p, mayli. Alo, eshitaman, Xurshid. Bahor, ijara narxlarini surishtirdim, qimmatlashib ketibdi. Bir oyiga 300 deyishyapti. 300? Ha, men bunchalik oshib ketganini bilmagandim. Bu senga qimmat yiqmasmikin? Yana bir qidirib ko'raymiz. Nima deysan? Ha, Xurshid, bilasan-ku, bu bizga juda ham qimmatli qiladi. Ha. Eng arzon uy shunaqa narx ekanda. Shuning uchun uyni sotishga shoshmaydi. Men yana qidirib ko'raman. Mayli, rahmat, Xurshid. Bo'pti, Bahor.
Yok. Tohir akani shunchaki hech kimga berib qo'ymayman. Geldik kızım. Vay, uzur. Hiç kısı yok. Bana onu. Sağ olun. Rahmet. Xullas gap shunday Zuhraxon. Kech bo'lsa ham chechakka qo'shilib o'zim ham birga chiqdim. Bosh ustiga. Agar shunday qilsak, mana bu uyni sotishga ham hojat qolmaydi. Qarzlaringizni biz ko'taramiz. O'zi Bahorni oldi ham shunday ham xijolatdamiz. Nima bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Endi qudandalar o'rtasida qarz degan narsa bo'lmaydi. To'g'rimi? To'g'ri. Xo'sh, Zuhraxon nima deysiz? Sizga yaxshi bo'lsin deb, qargan paytingizda ijarama ijara yurmang deb keldik. Ijarada yashash oson emas. Nima deyishga ham hayronman. Nega o'zing to'xtataylik deb yana bu gapni aytyapsan? Oyjon, men Tohir akani noto'g'ri tushunibman. U qizda ko'ngillari bor deb yurardim. Bugun ularni uchrashganini ko'rdim. Tohir aka unga ko'proq achinar ekan. Shuni sezdim. Bilasizmi, aslida ularda ayb yo'q. Men shunchaki shoshib xulosa chiqarib qo'ydim. Ayb menda. Qizim ey. Buncha fikring o'zgaravermasa. Bir
Nima oila qurgandan keyin ham fikringni shunaqa tez-tez o'zgartirib turasanmi? Oyi, men shunchaki Tohiraga haqida noto'g'ri o'ylaganman. Boshqa bunaqa qilmayman. Undan keyin biz hammasini gaplashib oldik. Men ularni to'liq tushundim. Menga ishoning. Tohiraga bilan u qiz o'rtasida hech narsa yo'q. Oyijon, xavotir olmang. Hammasi yaxshi. Ishoning, xo'pmi? Zuhraxon, menimcha bundan yaxshi taklif bo'lmaydi. Bahor ko'z oldimizda o'sdi. O'zim uni xuddi qizimdek kelin qilaman. Uyingiz ham yonimizda bo'lsa, otasi bilan kelishib oldik. Elyor sizlar bilan yashaydi. Bilmadim. Menga qolsa Elyorjondan yaxshi kuyov yo'q. Lekin yashaydigan Bahorda shu qizim. Voy, aylanib ketay, qo'shnijon. Bahorni o'z qizimdek ko'raman. Yoshlar siz bilan yashaydi. Elyorjon topgan tutganini sizga tashiydi, xudo xolasa. Bizga ular baxtli bo'lsa bo'ldi. Oyi. Bahor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Bahor, biz mana bu uyni sotuvga qo'yganlaringni eshitib kirgandik. Xullas Zuhraxon. Bahor bilan kelishib gaplashib oling. Agar taklifimiz ma'qul kelsa, xabar berarsizlar. Bo'pti, mayli. Biz ketdik. Mayli. Xo'p, yaxshi qolinglar. O'ylab ko'ringlar. Xo'pmi ona qizim? Xo'p. Oyi, bular nima deyishyapti? Bilmadim, qizim. Dilsuz shunday deb qoldi. Ular ikkalasi rahmat. Kecha birga ovqatlanishibdi. Kelishib olishibdi. Endi to'yni cho'zib bo'lmaydi. O'zim ham bilardim. O'g'lim meni yuzimni hech qachon yerga qaratmagan. U meni tarbiyamni olgan. Shunga oldinga keldim-da. Ularni boshini tezroq biriktirib qo'ymasak, urushib janjallashib bir-birini rashk qilib yurishaveradi. Unda men Abbos aka bilan gaplashaman. Abbos aka ham tuzalib qoldi. Endi aniq kunni belgilasak ham bo'ladi. Sanobar, unda sen to'y kunini belgilaylar. Men o'sha sanaga Abbos akani ko'ndiraman. Faqat yaqin kunlarga belgilaylar. Shuncha cho'zilgani yetadi. Baribir to'y o'tkazishda senga yetadigani yo'q, dugonajon. Mayli. Men unda hozirdan shug'ullanishni boshlayman. Men bir nafisidan suyunchi olay-a. U ham ko'rib xursand bo'lsin. Alo? Nafisa, qizim, yaxshimisan? Nevaralarim yaxshimi? Kuyovim yaxshimi? Tohir qayerda? Ha, ishga ketdimi? Unda yaxshi. Meni eshit, qizim. Hozir Tohir bilishi shart emas. Unga bir surpriz bor. Vaqting bo'lganda bir kelgin, senga ham aytaman. Bo'pti, qizim, yaxshi ishla. Xo'p. Kelguncha ichi qizib o'ladi.
Bahor. Ular shu taklif bilan kelishibdi. Sen agar Elyorga tegsang, ular qarzimizni yopisharkan. Keyin uyimiz ham yonimizga qoladi. Oyi, bu nima deganingiz? Elyorni ko'rishga ko'zim yo'q. Keyin bu oila menga tuhmat qildi. Qanaqa qilib ular bilan bitta oila bo'laman? Qizim, ular uzr so'rashdi-ku. Noto'g'ri o'ylabmiz dedi. Xato hammada bo'ladi. Moling ketdi, joning ketdi axir. Alamdan qilishgan qizim. Elyor ularni xoli joniga qo'ymabdi. Keyin baribir qaytarib olishdi-ku arizasini. O'g'irlangan narsalar qaytmasa ham insoflar bor ekan. Seni, meni o'ylab arizani qaytarib olishdi. Oyi, men Elyorga tegishni tasavvur ham qila olmayman. Bahor. Endi yosh bo'lmassan. Agar ko'nglingdagi yigit sen aytganday bo'lganida edi. Qarshi emasdim. Lekin o'zing ko'rding. Onasi seni qamatib yubormoqchi bo'ldi. Haligacha seni poylab, jabr qilib, xo'rlayapti. Oxir-to'xir onasini bu yo'ldan qaytara olmadi-ku. Mabodo unga tekkan taqdiringda ham bir umr onasini chizig'idan chiqmasdi. Elyor bo'lsa, ota-onasini arizasini qaytarib olishga ko'ndirdi. Ustiga ustak, qarzimizni ham bo'yniga oldi. Odamgarchilik shuncha bo'lar, qizim. Qaysi biriga suyansang bo'ladi? O'zing o'yla. Men ham omonatman, qizim. Oyi. Seni to'yingni ko'rsam deyman. Bahor. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ertalabdan beri qariman, kayfiyatingiz yo'q. Tinchlik. Hammasi joyida. Nima gapida? Pastda mehmonlar ko'payib qoldi. Tushishingiz kerak. Murod aka ko'rsalar gap eshitamiz. Yaxshi, hozir tushaman. Xo'p. Kelibsiz, marhamat. Kechagi joyingizgami? Sherigingiz keladimi? Yo'q, men ovqatlanishga kelmadim. Sen bilan gaplashib olishga keldim. Men bilan? Uzr, men ishdaman. Ishdaligingni bilaman. Shuning uchun ham keldim. Senga bir taklifim bor. Seni kuzatdim, mijozlar bilan juda ham yaxshi ishlarkansan. Shunga gaplashib oladigan bir taklifim bor. Nima deysan? Yaxshi. Yuqori qavatga chiqaylik. Marhamat. Thank you.
Yusufich. Şu yerde misiniz? Bu ne yapsın lan? Eşi oturup kur. Bu da zarur edin. Ona da yoktur lan belki. Bozul kırp git kendiler. Tahir Abbasovich. Şu yerde misiniz? Ne çünkü zarur mu? Bana bu hüccetlerini ularını imzalarsız okit olmayayım. Şunu yerdeki topçası bulmayayım mı? Bugünden kadar bulmayı diye hüccet edin. Ne zaman aklıma? Bu nasıl kütasız de? Tahir Abbasovich. Şunu gəpirəyim. Yaqında Tohir aka bilan toyimiz bo'ladi. Aytganman, aytgansiz. Aytganman. Qaynatam kasalxonaga tushganlari uchun kechikdi. Mana endi kuni ham aniq bo'ldi. Yaxshi. Mendan nima istaysiz? Menga mana shu restoran yoqib qoldi. Yangi ekan. Aytgancha. Hali to'y ham bo'lmapti. Bu yerda birinchi bo'lib bizni to'yimiz bo'lishini xohladim. Ha, ertalab rahbaring bilan oyim gaplashdilar. To'yimiz mana shu yerda bo'ladigan bo'ldi. Shunga o'zing bosh-qosh bo'lasanmi degandim. Yaxshi qo'y. Bo'pti, ko'rishguncha. Dilso'zxon. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, rahmat. Ha, oyim borib, taomlarni bir tanishib, ko'rib kelgin deb jo'natdilar. Ha, shundaymi? Tanishdingizmi? Tanishib chiqdim. Rahmat. Opaga salom ayting. Baxtli bo'ling, kirib turinglar. Sog' bo'ling. Xo'p, yaxshi bo'ling. Tinchlikmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bo'lsa. Men ham Elyorga turmushga chiqaman. Alo. Oy, yaxshimisiz? Ha, men yaxshiman. Tinchlik. Oy. Men roziman. Kelaverishsiz.